Mashinamizdan benzin yechib olganmiz. Lekin mashin mana zavod o'tiribdi. To'g'ri akalar, mashinning nasosini olib tashlaganmiz, bak bo'shatganmiz, tozalab. Xo'p, sababi yaxshi benzin quyilmagan, mana benzin qora yotibdi. Hozir endi induktorlarni yechmasdan yuvyapmiz. Akalar, endi bunaqa yuvishning foydasi, induktor yechilmasdan yuviladi. Keyin motorning ichidagi porshonlar, klapanlarni kirlari polna yuvilib chiqib ketadi. Akalar, yaxshi benzin quyib yuringlar, bo'lmasa qimmatga tushasizlar. Agar kimda shunaqa bo'lgan bo'lsa, yomon benzin qo'yib qo'ygan bo'lsa, keyin rasxodi ko'payib, mashina tortmay qolgan bo'lsa, kelaverasizlar.